Assalomu alaykum, akalar. Kecha video qo'ygandim, ko'rdilaring. Negativ bildiruvchilar suv qo'yilganda ololmaydi, туда-сюда qilyapti. Akalar, suv qo'yilganmi, qo'yilmaganmi, bizga qizig'i yo'q. Sababi bor. Odamlar suv qo'yilganda chala qilib qo'yyapti. Ular chala qilib qo'yishi, o'tzorlar chala qilib qo'yish sababini sizlarga, dehqon akalarga ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Mana u silindr bitta hammada, mana. Mana bizda ikkita. O'tzorga ham, hammasiga bundoq g'umaylab bosyapti mana. Mana moshlar qatar ko'rindi, mana ajrig'izor, akalar. Silindr ikkitaligi uchun ishimizga garantiya, akalar. Ko'pchilik dehqon akalar bitta silindri bor karchopkalar savolyapti. Ikkita silindri bor karchopka solinglar, akalar. Adashib qolmanglar. Kombaynchilarga murojaatim bor, akalar. Men sholi ekavdim, xullas, o'rib berolmayapti, hali yotgan, potgan, loy poy deya. Eplolmasang, kombayn minmagin. Men mana shu moshni yulib yuraman, o't ekan, suv qo'yilgan ekan, today desa, mayda gapchilik qilmayman, garantiya qilib yulib beraman, akalar. Namanganda bitta traktor, bitta traktor xullas Yozyovonda. Bittasi Namanganda, Uchqo'rg'onida, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomer qoldiramiz. Karchopkani ikkita silindri boridan so'nglar, akalar. Bitta silindr suv qo'yilgan yerga botirolmaydi, chala yulib ketadi, akalar. Bizda orqamizdan uzil kesil odam tushmaydi, akalar. Chala palasini yulgani. Ishimizga garantiya, telefon qilsalang, ishni nechta joyda qilgan bo'lsak, hammasini yo'para qilib ko'rsatib beraman, akalar. Mana 82 bitta New Holland, ikkita New Holland. Aloqaga chiqaverasizlar, g'umayzor bo'lsa ham. Xudo xohlasa, 5 kundan keyin Toshkentga ketdilar, akalar. Sirdaryo, Toshkent 3 ta traktor yo'lga tushadi, akalar. Bu yerda ish tugamayapti, tugasa tezroq chiqib ketishimiz kerak. Va'da berib qo'yganmiz. Sirdaryo, Oqqo'rg'on, telefon qilaverasizlar, akalar. Mana mashinalarimiz, akalar. Xudo xohlasa, bu yerda jichcha ish qoldi, shuni bo'lsak, yoniga 15 gektarga o'tib ketamiz, akalar. Shu kombaynchilar, eplolmasang sotib yeb ichib yubor pulini. Kombaynchilar, eshitib ol, ikkala qulog'ing mana. Biz mosh yulsak, mana любой joyda solamiz, kelib ko'rib olaverasan. Jichcha loy bo'lsa, loy ekan deb o'rolmay chiqib ketyapsan. Eplasang qilgin bu ishni bilan. Kombaynchilar ko'rsa ajo'mas, ahli ishlab ketsa. Keyin karchopkachilar, akalar, unda ikkita silindr qo'yib olinglar, dehqonlarni itarib ketmanglar. Traktorchilar. Vijdon bilan ish qilinglar, akalar. Hammamiz ham mosh ekanmiz. Men o'zim mosh ekanman yiliga. Dehqonlar, men ham dehqonman sizlarga o'xshab, ham traktorchiman. Bittadan like bosib qo'yishni unutmanglar, akalar.